Bugungi kunda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish va ularning yuksak g'oyalarini qo'llab-quvvatlash masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Aynan shu sababli 5 tashabbus olimpiadasi doirasida barcha hududlarda turli sport o'yinlari, aqlni charxlovchi musobaqalar tashkil etilmoqda. Aytish kerak, ushbu bellashuvlarda ishtirok etuvchi yoshlar qamrovi kun sayin ortyapti. Sababi ular o'z imkoniyatlarini katta maydonlarda sinab ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Buxoro viloyati misolida musobaqalar tafsiloti bilan muxbirimiz Muhiba Allayeva mavzuni davom ettiradi. O'zining ertangi kelajagiga befarq bo'lmagan bugunning yoshlari uchun 5 tashabbus olimpiadasining tashkil etilganligi ayni muddao bo'lmoqda. Sababi turli qiziqishlarni bugun ular musobaqalarda kuch sinashish orqali asosiy maqsadga aylantirishgan. Qo'g'on shahrining Bobur mahallasida start olgan olimpiadaning 2-chi mavsumida ham aynan mana shunday ilg'or va tinib tinchimas yoshlar jam bo'lishdi. Bir qator sport musobaqalari, jumladan milliy kurash, voleybol, yosh kitobxon tanlovi, milliy va zamonaviy cholg'u yo'nalishi bo'yicha bahslar hamda zakovat intellektual o'yinining bosqichi shu kuni yuqori tayyorgarlik asosida bo'lib o'tdi. Ishtirokchilar soni esa har galgidanda ko'proq. 5 tashabbus olimpiadasi bo'yicha voleybol sport turi bo'lib o'tdi musobaqasi. Men o'z mahallam bilan kelib tayyorlangan edik. Mana birinchi o'rin olib faxrli xursandmiz. Respublikaga chiqish niyat bor. Nasib bo'lsa birinchi o'rin olish qaytamiz. Bobur mahallasida 14-30 yoshdagi toifalar 766 nafar yoshni tashkil qiladi. Yoshlar juda ham juda atli bahslar olib borishdi. Ayniqsa voleybol sport turi bo'yicha qizlarimiz Qorol bozor shoh ko'chasi chiroyli o'yin o'tkazib, Sadaf va Yangi yo'l ko'chalari ustidan g'alaba qozonib, birinchi o'rinni egallashdilar. O'tgan yil respublika bosqichida voleybol bo'yicha qizlarimiz B ligada 2-chi o'rinni qo'lga kiritishdi. Bu yil nasib bo'lsa A ligada 1-chi o'rinni qo'lga kiritishadi. Zakovat intellektual o'yinida esa jamoa bo'lib ishtirok etayotgan qatnashchilar hamjihatlikda belgilangan savollarga javob izlashdi. Asosan mantiqiy mulohazalar asosida tuzilgan jumboqlar yechimida esa ishtirokchilardan zukkolik talab etildi. Yosh kitobxon tanlovining mahalla bosqichida kuch sinashayotgan yoshlar esa test sinovlari orqali chig'irig'dan o'tishdi. Ushbu savollar puxta tayyorgarlik asosida kitobga mehr qo'ygan qatnashchilar uchun esa qiyin kechmadi. Bu tanlov menga ham juda ham yoqdi. Bu tanlovdan xulosa qildimki, men juda ham ko'proq kitoblar o'qishim kerakligini va yanada ko'proq bilimlar orttirishim kerakligini bilib oldim. Qizg'in bahs-munozaralar asosida tashkil etilgan o'yinlar nihoyasiga yetgach, faol jamoalar hamda ishtirokchilar saralanib olindi va olimpiada so'ngida ular munosib taqdirlanishdi.